Yo, hamma hammaga hello do'stlar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Bugungi videoda hozir так, bugungi videoda sizlar bilan man o'zimni akkauntimni обзор ini qilaman. Demak, bilasizlar do'stlar, ходок kelgan, shunga ходок bilan kiyimini olib olgandim. Qaranglar. Bir boshidan boshlaydigan bo'lsam, demak, inventarda mana kiyimlarim ko'rishinglar mumkin. Mana bu bor. Mana bu bor. Mana bu bor. И mana bu bor. Mana bu bor. Mana bu bor. Mana bu. Yana mana bu kiyim bor. Yana mana bu bor. Mana bu kiyim bor. Mana bu kiyim bor. Yana mana bu kiyim bor. Ikki Viktorda kiyimi bor. Va kaskalarda unda ham ko'p ham emas. Mana bu bor, keyin mana bu bor. Keyin bu yerga keladigan bo'lsak, mana shunchasi bor. Mana ko'rishinglar mumkin. Очки larda ham mana shuncha narsalar bor. Bu yerlarda ham mana shuncha. Mana shu yerlarda ham, mana kiyimlarda ham mana buncha kiyimlarimiz bor, do'stlar. Mana sumka, sumka, mana bu sumka bor, mana bu bor, mana bu bor, mana bu bor. Menga mana bu yoqadi. Bezatgichlarda mana ikkita bor. Mana bittasi bu, bittasi mana baliqcha, bittasi mana bu. Keyin bu yerda ходок, buriklar, qanaqadir yana shunaqa narsalar bor. Bu yerda mana bu bor. Keyin mana bu bor. Mana bu bor. Mana bu bor. Oy, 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 qanday sharmanda qilma odamni. Xo'sh, mana shu bor. Keyin mana bu yerga keladigan bo'lsak, mana oddiy hammada bor narsalar bu. Hozir mana buni bitta qilib qo'yaylik. Короче, keyin bu yerda mana yuzsizlar. Keyin краска bor. Ya, mana bu bor. Bu nima ekan? Wow. Judayam zo'r. Mana bunaqa ham berar ekan. Yaxshi. Olmos ko'psa berar ekan shu kiyimni. Bo'ldi demak. Do'stlar, o'ynaymiz. Limit o'ynaymiz. Hali emasmi? Hali обзор ini qilaman man sizlarga undan oldin. Mana bu yerda endi mana bularga keladigan bo'lsak, mana bu yerda hech narsam yo'q. Bu yerda bayroq. Keyin mana bu yerda mana ko'rishinglar mumkin nimalarim bor. Mana ramkalar, mana shuncha ramka bor. Kam manda ramka. No, bo'ladi qilib. Mana shu bor, bitta bor. Keyin mana bu bor. Keyin bu yerda ham hech narsam yo'q. Bu yerda bitta narsam bor, u ham vaqtli. Bu yerda ham hech narsam yo'q. Mana bu qaniydi bugunda. Bu yerda ham hech narsam yo'q. Bu yerda bitta vaqtli narsam bor. Bu yerda hech narsam yo'q. Bu yerda hech narsam yo'q. Bu yerda ham. Do'stlar, mana shu meni akkauntim. Bemalol mana IDlarimni va nimalarimni ko'rib olinglar. Men sizlarga IDimni ko'rsataman. Hozir. Bir minut do'stlar. Mana IDim, keyin nomim, nikim ko'rishinglar mumkin. Bemalol ko'rishinglar mumkin va men bilan bemalol o'ynashinglar mumkin. Qurollarni ko'rsataman aytgandek. Qurollarim kam, juda ham kam do'stlar. Mana bu P90 da bitta оружием bor, keyin mana bunda bitta оружием bor. Va pistoletda mana bunda bitta оружием bor mana. Mana bu yerda bitta Arujan Scarlet bor, u ham vaqtli. Scarlet va hozir kiyimni o'zgartira oladi do'stlar. Tak, mana shunaqa va bundan Hadok. Yo'sa, o ana. Zo'r bo'ldi do'stlar. Endi mashinalarda mani hech qanaqa mashinam yo'q. Kelinglar do'stlar, shu nimada sizlar bilan bitta keys ochamiz do'stlar. Bitta keys ochamiz. Iloyim zo'r bo'lsin keysimiz. Qo'lni qo'lga tashladik, open keysini boshladik deydi-yu. Kardinal shunaqa deydi, bilasizlarmi? Qo'lni qo'lga tashladik, open keysini boshladik deydi-yu. Ha do'stlar, aytgandek, kardinalga ham obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Bilasizlar, o'sha halol insonlar va har doim halol bo'lib kelganlar, bundan keyin ham halol bo'lib keladilar do'stlar. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar kardinalga va kardinal UC'dan bemalol UC olishinglar mumkin do'stlar. Juda ham ishonchli UC ekan, to'g'risini aytsam, kardinal UC juda ham ishonchli va juda ham zo'r UC ekan kardinal UC. Maslaga maslahatim olinglar do'stlar, kardinal UC yaxshi ekan. Ну, menga yoqdi do'stlar, obunachilarim yoqdi, iltimos do'stlar, obuna bo'lib qo'yinglar kardinal UC'ga ham, menga ham iltimos sizlardan. Do'stlar, kardinal UC'ga bemalol olishinglar mumkin do'stlar. Qilib UC'larni ishlatib, open case'larni qilib, mazza qilib, olib, open case'lar qilib, kayf qilishga nima yetsin, to'g'rimi do'stlar? Shuning uchun do'stlar, iltimos, meni ham kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar, iltimos. Alloh uchun obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar, iltimos. Hozir do'stlar kardinal UC'ni reklama qilamiz, zo'r qilib hozir. Kardinal brat uchun hozir bitta ochamiz. Agar do'stlar hozir nimadir bersa, sizlar menga bitta obunachani bosib qo'yasizlar, iltimos do'stlar, iltimos. Iltimos, iltimos va yana iltimos. Iltimos. Boqam bermadi-yu. Kardinal UC'ni omadi, qani? Qarang do'stlar, bizada nechta bor? 3 ta bor. Man, sizlar va Kardinal UC. Hozir bu meni qo'lim. Bu meni qo'lim. Bu sizlarning qo'llaringiz, ya'ni meni obunachilarimning qo'li. Qani nima tusharkan? O, yaxshi, yaxshi. Qani nima tusharkan? Yaxshi do'stlar, juda ham yaxshi. Ну ладно. Do'stlar, demak, 10 talik ochamiz da ketdi. Let's go. 1 2 3 hom to me down faster me down hachata faster me down. Ana. Ana Wi-Fi bor, nega bunaqa qilyapti? Let's go. Ketdi. Ochdik, ochdik. Qo'lni qo'lga tashladik, open case'ni boshladik. Qo'lni qo'lga tashladik, open case'ni boshladik. Let's go. Yaxshi, do'stlar, yaxshi. Ну ладно. Zo'r. Endi bu sizlarning qo'llaringiz, do'stlar, obunachilarimning qo'li bu. Sizlarning qo'llaringiz. Yaxshi, do'stlar, zo'r, zo'r. Qani yana. Bu meni qo'lim. Mana bu kardinal UC'ni qo'li. Go. Iltimos nimadir bersin. Zo'r narsa bersin, iltimos. Berdi-da hozir, berdi-da. Shu PUBG'ga nimadir bo'lyapti. Do'stlar, yana kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiringlar. Sizlarga yangi chiqqan Yangi PUBG yoqdimi? Manga unchalik ham yoqmadi-yu, lekin bir ikkita narsalar yoqdi menga. Hamma narsa ham emas, lekin. Hamma narsa emas. Mana. Do'stlar, PUBG'ga cho'tan nimadir bo'lyapti. Lekin shoot qaytib zo'r qildi-da. Shoot qaytib zo'r qildi. Mana maksimal darajasi zo'rda bor. Kayfda. Kayfda bor. Nimasi borlarga mazasi kerak. Man to'g'risi bir marta ham mana shunaqa kelchatli narsalarda, kelchatli akkauntlarda o'ynab ko'rmaganman to'g'risi. O'ynashni orzu qilaman man kelchatlarda, kayf qilib. Nasib do'stlar, sizlar obuna bo'lsanglar.